Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoqdagi barcha do'stlarimiz. Hamma sog'mi, salomatmi? Xayrli kech. Bugun sizlar bilan uchrashib turgandan, bugun kech siz bilan uchrashib turgandan baxtiyor xursandman. Bugun ajoyib opalar bilan uchrashdim. Gaplashdik, tushlik qildik birgalikda. O'tirdik, yaxshi ham suhbat bo'ldik. Tanishtiraman, balki o'zingizdan tanirsiz. Nona Rajabovna, jurnalist opam. Hamda Muhayyo opam, tarjimonlar. Menimcha ko'pchilik tanisalar ham kerak. Ezgulik qaysi? Insonlar. Aha, ezgulik inson huquqlari bo'yicha ezgulik tashkilotida faol ayollari sizlar bilan, biz bilan hammamiz birgalikda ham suhbat bo'lyapmiz. Ayting endi opa, yangi yillar bilan. Rahmat, rahmat, billa bo'lsin. Hammaga yangi yil yana bir bor qutlug' bo'lsin. Mana Feruza ertaga Toshkent viloyatida ma'muriy sudida soat 10 da boshlanadi. Hurmatli Facebook do'stlar. Mana o'sha kayfiyatlar qanaqa? Feruza, mana aytadiki, aybsiz aybdor bo'ldim. Hakikaten o'tgan safar Olmaliq Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida ma'muriy ishlar bo'yicha sudda sudimiz bo'lgan. Menimcha buni ijtimoiy tarmoqlarda hamma ko'rdi, kuzatdi. Endi ertaga lekin biz men o'zimning fikrimcha o'sha sud jarayoni biz kutgan natijada bo'lmadi. Ya'ni haqqoniy, adil bo'ldi deb ayta olmayman. Shuning uchun keyin biz viloyat sudiga berishga majbur bo'ldik. Ketsaga bergan edik. Mana ertaga xudo xolosa soat 10 da Toshkent viloyati jinoiy ishlar bo'yicha sudda, hozir jinoiy bilan ma'muriy qo'shilgan, bilasiz, xabaringiz bor. Shu yerda ma'muriy ishlar bo'yicha bo'ladi. Qani ko'ramiz, endi men baribir bu jarayonni shunday to'xtatib qo'ya olmayman. Sababi u sudni hukmi bilan rozi emasman. Sudni qarori bilan rozi emasman. Nohaqlik bo'ldi. Haqiqat bo'lmadi degan fikrim bor. Men o'zimni haqman deb hisoblayman. Shuning uchun yana qaytadan sudga berishga majbur bo'ldik. Endi baribir oxirigacha kurashaman. Kuchim yetguncha, salohiyatim yetguncha oxirigacha kurashaman va albatta o'sha ko'zlangan natijaga erishaman deb o'ylayman. Feruza, endi qarangda o'sha albatta bizda o'sha sudlar mustaqil emas. Men buni o'sha 100% o'sha ayta olaman, chunki mana bir necha yillardan buyon, deyarli 20 yil desam ham bo'ladi, o'sha asosan sud huquq tizimida faoliyat ko'rsataman. Sudlarda ishtirok etamiz. O'sha sudyalar mustaqil emas. Hurmatli o'sha sudyalar oliy kengashi, o'sha kengash raisi Yodgorov Qolmumin aka, o'sha assalomu alaykum, sudlar mustaqil emas. Chunki juda ham shu oxirgi Toshkent viloyatida bo'lgan juda ko'p sudlarda qatnashdik. Mana shu sizni birinchi instansiya sudingiz ham bevosita biz o'sha ko'zgi jurnalisti, o'sha Abduqodir bir nimasini o'sha qism-maqsim qilib, rahmat Abduqodirga ham berib boryapti. Biz uni bittasini ham o'tkazmasdan ko'rib boryapmiz. O'sha jurnalist sifatida o'zimizni fikrlarimizni albatta o'sha yozib, kommentariyalarda qoldiryapmiz. O'ylaymanki, mana baribir sudlardan adolatni kutamiz, xolislikni, shaffoflik bo'lsin deymiz. Mana prezidentimiz hozir aytayaptilarki, o'sha shaffoflik uchun videolar, hammasi audio yozuvlar, videolar bo'lsin. Men prezident ekanman, biror bitta ayolning ko'zidan yosh oqishiga yo'l qo'ymayman degan bir fikrlarni aytgan edilar o'sha katta minbarlardan turib. Bundan tashqari mana bugunni inson qadri va o'sha inson qadri yili, shu mahalla faollari yili deb e'lon qildilar. Ko'ramiz. Biz hammamiz o'sha jurnalistlar, o'sha blogerlar, hammamiz o'sha sizni tomoningizda turib, chunki
o'sha sizga nisbatan nohaqlik bo'lganini biz jurnalist sifatida o'zimiz his qilib turibmiz-da. Buni o'sha sudya ham his qiladi. Lekin mustaqil emaslik uchun o'sha adolatni xolisona baholamaganligi sababli o'sha kimlarnidir tayziqi ostida sizni javobgar qilib o'sha sizni o'sha ma'lum miqdor o'sha jarimaga tortdi. Biz ham xuddi sizga o'xshab sizning tomoningizdamiz va o'sha sizgina o'sha javobgarlikka o'sha ma'muriy javobgarlik bo'yicha jarima tortilganda biz kelisha olmaymiz sudyaning bu qarori bilan va apellyatsiya sudini ertaga kuzatamiz soat 10 da ochiq sud bemalol kelishlaringiz mumkin deputatimizga nisbatan biz baribir sizni deputat deymiz. Biz uchun deputatlar to'g'ri. Chunki mana bu deputatlar juda ham ko'pda. Xalqimiz bilib bo'lganda nomiga deputatlar kim tomonidandir saylanib, kimlar uchundir ishlaydi, qarsak chaladi. Dilegalichka albatta o'sha qarsak chalishdan u yoqqa o'tmaydi. Lekin shu 3-4 ta deputatlar bor. Sanoqlidir. Ularni himoya qila bilishimiz kerak biz jurnalistlar. Siz endi nechta hokimlar bilan sudlashdingiz, bitirib chiqdingiz. Oho, qazo-qazo odamlar bilan sudlashib, g'alaba qilgan deputatsiz, ayolsiz, mard, jasur ayolsiz, xalq tomonidagi insonsiz. Shuning uchun ham xalqsiz bilan, shuning uchun xalq bilan. Ko'plar siz xalq tomonida bo'lganingiz uchun ko'plarga yoqmadingiz. O'sha hokimiyat vakillariga, sud huquq tizimidagilarga yoqmay qoldingiz. Siz o'sha ular oqqan daryoda, oqqan tomonga oqib, qarsak chalishingiz kerak edi. O'zingizni manfaatingizni o'ylaganda, lekin siz xalq manfaatini o'yladingiz. Hammalaringizni kutib qolamiz albatta. Biz yana ertaga o'sha o'zimizni nimalarimizni davom ettiramiz, muloqotimizni. Sud qanday o'tdi, nima bo'ldi? Endi ko'ramiz. Qaysi sudya nima? Endi ertaga bir 3 ta sudya ko'radi apellyatsiya tartibida. Balkim ichida qanaqadir bir mustaqil fikrga ega bo'lgan sudya bordir degan qanaqadir bir 50-50 gumonlar ham bor. Yaxshi gumondan. Ha, prezidentimiz aytadilar-ku, sud ishlariga xalq va yana xalq baho beradi dedilar. Shuning uchun xalq baho beradi. Albatta, albatta. Xalq baho beradi. Ishiga xalq baho berishi kerak. Ertaga kuzatinglar. Imkoniyatlaringiz bo'lsa, Toshkent viloyati o'sha jinoyat ishlari bo'yicha sudiga kelsangizlar, u yerda o'sha jinoyat va ma'muriy hozir bitta nimada ko'riladi. O'sha joyda bitta nimada soat 10 da sud boshlanadi. Sizni sudingiz hech kechikmaydi-a? Yo'q. Vaqtida boshlanadi. Haqiqatan ham mana o'tgan safar Olmaloqda bo'lgan sudda ham aniq vaqtida boshlandi. Sessiyalarimiz ham aniq vaqtida boshlandi. Meni xususimda bo'lgan. Yo bo'lmasa doimiy komissiyani yig'ilishda agar oldin ham ko'rgan bo'lsangiz, siz rosa suyushar ekanda ya. Vaqti-vaqtida. Yo'q, topgan temaligisini qarang hozir. Bundan oldin gaplashgan temamiz, topgan temasini qarang. Boshqa tema topish olmadimi ya bular? Podstavaga boshqa tema yo'qmi bizda O'zbekistonda? Aniq vaqtida boshlandi. Kazalarni to'g'ri bo'lib qopti-da. Vay. Aytmang. Mana haqiqatan ham 2022 yilni kirib kelayotgan paytidagi prezidentimizning anaqasida murojaatida, tabrigida haqiqatan inson qadrini ulug'lash va mahallada nima? Mahalla faollari yili deb e'lon qilindi. Endi 2021 yilda men o'zimga nisbatan inson qadrini ulug'langanini ko'rganim yo'q. O'zimga nisbatan endi o'ylaymanki 2022 yilda balki bu orzularimiz, ishonchimiz, davlat rahbariga bo'lgan ishonchimiz amalga oshadi va bir yaxshi natijalar bo'ladi degan umidimiz bor. Umid o'lmasin deydi. Endi haqiqatan ham umid oxirida o'ladi deyishadi. Balki biz ham bo'lganimizdan keyin umidimiz o'ladi. Balki o'lmay tursin deydi. Yana bitta narsani aytishim kerak. Hokimlarni, prokurorlarni olib borayotgan siyosati bu prezident siyosati deb o'ylamayman. Baribir ham avvalambor Allohga, qolaversa baribir davlat rahbarini aytayotgan o'sha yuqori minbarlarda turib aytayotgan gaplariga ishonchimiz bor. Hali so'ngani yo'q, to'liq. O'ylaymizki, shuni bir natijasi ijobiy tomonga bo'lib o'sha haqiqat yuzaga chiqib natijalar yaxshi bo'ladi degan umidimiz bor. Endi aytadiki, agar chuda bo'lsa,
Mucize. Mucize bulsa, belki mucize. Yok, hakikat doğruyla, ben mucize gelemezdim. Hakikat bulsun, buldu. Hakikat bulsun, cüdeyem kıyım, cüdeyem kıyım. O sügeler müstakil bulsun gerek. Tasavvukluyum, müstakilmez. Eğer mucize bu kalsın. Faktli kuplu ki müstakilmez. Onu kup yazamızı, kup çıkaramızı doğru. Müstakilmez. Ayniqsa Toshkent viloyati sudlari ham sud sistemasida g'alati politika ketyapti, lekin umuman tushunmayapti hech kim. Hech kim tushunmayapti. Sud huquq sistemasida juda nohaqliklar ko'p. Xalqning asosan o'sha shikoyati ham mana shu tizimdan bo'layapti-da. Qani edi o'sha bir norozilar haqiqatan juda ham ko'p, murojaatlar ko'p. Mana hozir ham bu yerda siz bilan uchrashgan, sizlar bilan uchrashgani kelayotganimda ham bankka kirdim. U yerda ham birdan 2-3 nafar fuqarolarimiz kelib, sizga murojaatim bor edi, murojaat. Endi men deputatmasman desam ham, yo'q, sizga murojaatimiz bor edi, deyapdi-da. Odamlar endi bilmayman, nimagadir ishongisi kelyapti-da. Chunki nohaqlikning ko'pligi, o'sha muammolarning ko'pligi, ular yechim topmayotgani, albatta bu har bir fuqarolarimizni qiynayapti. Ayniqsa mana kecha menimcha ko'z yumda ko'rishgan bo'lsa ham kerak. Qo'yliqqa borganimizdagi ayollarni ko'rdinglarmi? Ko'rdimman. Men bitta narsaga hayronmanda. Umuman dardi, muammosi, murojaati yo'q ayol bormikan? Men hali shunaqasini ko'rmadim. Balki sizlar ko'rgandirsizlar. Hozir muammosi borlar ko'payib ketdi lekin. Muammosi yo'q. Qazdi второй. Siz adashmaysiz. Hammasi murojaat qilayotgan ayollar hammasi qurilib kelishadi mana shu anaqalik qabulxonalarga borsa. Yo oilasi bilan, yo o'sha uy joylari bilan, yo shu o'sha sud sud bilan, ichki ishlar bilan, hokimiyat bilan, hamma instansiyadan shu norozigarchilik kayfiyati bordi. Endi buni uchun albatta bizning mutasaddilarimiz birinchi o'rinda halol ishlash kerak, vijdonan ishlash kerak va yurtimizda adolat bo'lishi shart. Agar shunaqa qilmaydigan bo'lsak, mana biz hozir Qozog'istonning holatini ko'rib o'tiribmiz. Hammamizda mana kecha bugun to'g'rimi? 4 kundan buyon ko'rib o'tiribmiz. Menchi 2013 yilda Rossiyaga borganmanda, endi borish kelish bileti bilan dam olgani borganmiz. 20 kunga. O'shanda haqiqatan aytganmanda, agar bitta tosh otsa, biz o'zbekka tushar ekan Rossiyada. Shunaqa o'zbeklar ko'pdi, migrantlarimiz shunaqa ko'p ekan. Lekin men bitta ham qozoq migrant ko'rmadim. Eng ko'p o'zbek hamma o'zbeklar bozorga borsangiz ham o'zbek arava tortayotgan ham yanachi eng yomon og'ir ishlar qiladi. Ko'cha tozalayotgan ham musulmonlar. Faqat Rossiya, Yevropa, arab davlatlari hamma joyda 30 yil oldin ko'rganmiz qozog'istonni hozir yo'q. Og'ir qiyin ishlar. Hammasini oyligi yaxshi chiqib ketgan hozir. Turib musul tozalayotgan ham o'zbekda, lekin men qozoqlarni ko'rmaganman. Yo'q, qozoq masalan, hozir mana o'sha 3-4 kundan beri bo'layotgan mana bu ko'tarilishlari, mana shu chiqib o'zlarining haqqini talab qilayotganlarini ko'ribchi bitta narsaga hayron qolyapmanda. Xalqni birinchidan shu darajada ko'tarilish darajasiga olib borish kerak emas. Hamma narsaning oxiri bor-da, hamma narsaning oxiri bor. Iloji boricha o'sha imkoniyatlar yaratib berishga, aholini turmush darajasini yaxshilashga harakat qilishimiz kerak. Bu qarang, bitta yoqilg'ini narxini oshgani uchun to'planmoqda. A bizadachi? Endichi har bir narsani boshi bo'lgani kabi, har bir narsani oxiri bo'ladi. Va me'yor degan narsa bor-da. O'sha endi lekin qozoq biz mana o'zimiz ikkalamiz bitta qozog'istonlik fuqaroni, qozog'istonlik ayol yosh juvonni o'sha nima qildik? Sudda himoya qildik-da, lekin yutib chiqdik. Yutib chiqdik, ancha uzoq ketdi. Ikkita instansiyada. Ikkita instansiyada yutib chiqdik. Lekin o'sha ayol aytdiki, 89-yilda yosh juvon, ikkita farzandi bor. Aytayaptiki, bizga pandemiya boshlangandan buyon hozirga qadar ham har bitta oilani, har bitta a'zosiga 100 dollardan pul bermayapti. Bu sizlarga qoyil qoldik deyapti. 5ta odam oilada bolalargacha, bolalargacha 5ta hammaga deydi ajinlar. Shu Qozog'istonda bizga nisbatan yashash turmush darajasi yaxshida. I to vznikayet. Yo, men bir necha marta Qozog'istonga, o'sha Chimkentga, Almataga borganman. Bizga nisbatan boy xalqi, bizga nisbatan yashash sharoiti yaxshi. Stabilnost bor edi, stabilnost. Davlatda hozir mana xalq ko'tarildi. Endi bu degani bu boshqa davlat, mana qo'ni qo'shni davlatlarimiz hammasi shunaqa holat bo'lib turganda biz ham
hushyor bo'lishimiz kerak. Bu darajada xalqni ezish, bu darajada o'sha nohaqlik qilish, adolatsizlik qilish bu oxir oqibat mana shunaqa holatlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha adolatli bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Albatta, albatta. O'sha prezident har bir chiqarayotgan qarorlarni chiroyli qarorlar chiqarilyapti, qonunlar yaxshi chiqyapti. Faqat amalda ijrosi yo'q. Faqat prokurorlar bilan sudyalar tili bir. Shuni aytaveraymi? O'sha prokuror bilan sudyaning haqiqatdan tili bir bo'lib qoldi. Faktlar bor-ku. Baribir o'sha bir to'rtta sektor rahbari deng. To'rtta sektor rahbari, sudlar tili bir hammasi. Hammasini tili bir bo'lib, o'sha bir-birini qo'llab-quvvatlab ketyapti. Biz boshda aytgan edilar, kompaniya bo'lsak qilmanglar dedilar. Lekin hamon hurmatli prezidentimiz o'sha Tanzila Kamalovna eshitsinlar, hamon o'sha kompaniya bozlik davom etmoqda. Bir-birini qo'llab-quvvatlaydi. Bular shunaqa chirmashib ketgan nimalarda, daralarda bilsangiz, biz o'zi qishloq qizimizda chirmoq o't bor. Bilasizlar? Yo'q, men qishloqni qizman. Bizda uni nima deydi? Otam esimdan chiqib qoldi. O'shanaqa chirmovuqda sapsariq bo'ladi. Mana shunday chirmovuq bo'lib ketgan bular. Ajrata olmaydi bir-biridan. Prezident ham ajrata olmayapti bularni. Yo'q, qarangda, haqiqatan prezidentimiz o'zlari hokim bo'lgan paytlarida mana shu prokuraturani, yo'lamasa o'sha xavfsizlik tizimidagilarni, yo shu tashkilotlarni hokimga bo'ysunmasligi, ular o'zlaricha kerak bo'lsa hokimlarga ham zo'ravonlik qilish darajalarini ko'rganlari uchun o'sha tuman, shahar, viloyat kesimidagi hokimlarni bu meni vakilim, bularga hech qaysin tegma degan ishonchini bildirdilar-yu, lekin bizni hokimlarimiz nima qilyapti? Ular aksincha mana shu ishonchni suiiste'mol qilib, ana shunga shu prezidentni siyosatiga qarshi qattiq harakat qilyapti-da. Shuning uchun ham aholimiz ulardan norozi hozir, o'sha hokimlardan, o'sha sudlardan, o'sha prokuraturadan, o'sha ichki ishlar xuddi zo'ravon tizimga aylanib qoldi-da bu narsa. Как будто специально bo'lganda. Xohlagan ishini qilayotgan. Как будто специально bo'lganda. Qanaqadir kimdir bir byuro berganda ekan bu. Prezidentga qarshi qanaqadir bir nima kuchli komanda bor-da. O'sha komanda o'sha kimlarningdir ortidan pinhona harakat qilib, o'sha xalqni g'azabini qo'zg'ayapti. Ayniqsa mana mayli endi erkaklarni anaqa qilmasak ham, ayollar o'rtasida ham murojaatlar shunaqa ko'p. Ayollarga nisbatan podstavalar, shunday soxta jinoyat ishlarining tashkillashtirilishi. Qamoqdan chiqib ishlatyapti-ku. Bor shunaqa endi buni aytib so'z bilan ado qilib bo'lmaydi-da. Endi prezident aytgan gapi qayerda qoldi? Men prezident ekanman, biror bir ayol ko'z yosh to'kmaydi dedilar. Lekin vaholanki mana oldimizda deputatimizga nisbatan qanchalik nima bo'ldi? Ye, ayniqsa meni hozir juda ham anaqa qiziqtirayotgan tarafi, mana qarang, o'sha Toshkent viloyati prokuraturasiga yozganman. Bosh prokuraturaga yozganman. Bosh prokuraturaning 8-15 atdillariga yozganman. Prezident portaliga yozganman va boshqa instansiyalarga yozganman. Bir 20 yaqin salkamda. Lekin ishonasizmi, shu bugungi kungacha salkam 2 oy bo'lyapti yozganimga. Hali birorta instansiyadan menga javob kelgani yo'q. Buni qanday baholash kerak? Buni masalan qanday baholash kerak? Bu nima? Masalan, men baholay olmayman lekin. Qasa bo'lsa, ishlab berish kerak-da ularga. Agar aytaylik, birorta fuqaro nimadir qonunbuzarlik holatini qilsa, uni o'sha zahotiyoq olib borib qamab qo'yishadi. Darrov agar uyushtirsa, maska taqmagan bo'lsa. Maska taqmagan, rimet taqmagan bo'lsa, unga darrov o'sha joyda chora ko'riladi masalan. Bu bizning viloyat sudimiz bo'lyapti. Lekin siz shaxsiy hayotingizga aralashib, ustingizga bostirib kiryapti, lekin hech kim qabul qilmaydi o'z ayblayapti. Bunaqa holatda, lekin hamma jim nimagadir mum yutgan. Bu chet el andozalari olishmayotgan ekanda bizlar. Yo, chet el andoza olishmaydi. Demokratiya deyishyaptiku. Ha, yo'q, demokratiya qayerda? Demokratiya bo'lishga bular prezident demokratiya deydi. Lekin demokratiya bo'lishga qo'ymaydi. Bu chirbog'ich demokratiyani qo'yadi. Qiziq ekansiz. Mana qarangda, men o'sha bitta ayolga nisbatan nohaqlik qilganda hozir ana 2 oydan buyon arizamga anaqa javob yo'q deyaptilar, lekin bitta ayolga nisbatan nohaqlik bo'lgan Olmazor tumanida o'sha ayol hokimni ustidan yozdi. Lekin qarangda, ularda manfaat bor-da, o'sha tepada prokuraturada 3 kunda ko'rdi shu ishni. Shu 3 kunda Olmazor tuman hokimiga
bunga nisbatan. Alo, alo bilan bo'tgan ekan deb faqat. Shunda ko'rildi. Siz mana sizni arizangizdan manfaat yo'q ularga. Chunki ular o'zi Pokistondan. Yo, hattochi o'sha. Qoyilmi? Vashi. Toshkent viloyati prokurorini shaxsan o'zini ham Telegram kanaliga ham yozdim. O'sha arizalar bo'yicha yana o'zlariga murojaat qildim. Lekin hech qanaqa natija yo'q. Hatto javob ham yo'q o'shanga. Javob qo'y. Bular bilmayman nima, bu o'z bilan o'zi tinchib ketadi. Indamay yuraversak, vaqt o'tsa o'tib ketadi deb o'ylashyapti shekilli, lekin buni chet elga chiqarmaydi deb o'ylashyapti. Yo, buni albatta men agar O'zbekistonda hal bo'lmasa, unda xalqaro tashkilotlarga murojaat qilishga majbur bo'laman keyin. Men buni baribir natijasini olishim shart. Albatta. Bu unaqa nohaqlik, bunaqa qonun buzilish holatlari menga keyin nisbatan bo'ladigan bo'lsa, siz tasavvur qiling, oddiy ayollarga qanaqa bo'lyapti. Siz mana gen prokuraturaga yozdingizmi? Gen prokurorga yozdingiz, prezidentga yozing. De bo'ldi. Mana ularga yozganingiz uvidamleniya bilan ketsin. Bo'ldi. Mana yozdim, javob kelmadi deb bemalol beras xalqaro tashkilotga. To'g'ri. Mana men o'tib ketaylim. Ertaga mana suddan keyin yana shu yuristlarimiz bilan keyin xalqaro advokatam chaqirganmiz. Ertaga endi yana qo'shimcha ustidan yozishga to'g'ri keladi. Menimcha bu O'zbekistonimizda faqat yo'q, buni yo'q. Bu anaqani masalani yechimi chiqmaydi shekillida. Endi men majbur bo'laman keyin xalqaro tashkilotlarga murojaat qilish. Endi baribir o'sha sudni ma'lum bir etaplari bor-da. Oliy sudgacha chiqib, undan keyin nima bo'ladi? Yo, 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 yozyaptilar-ku buni. Bu yo'nalish emas. Yozyaptilar-ku, foydasi bo'lmayapti. Boshqa masala-ku. Ha, bizni mana bu masalamizga hal. Ha, ha, ha. Bular shaxsiy hayotlariga aralashayotgan to'g'ri aytamiz. Bu bo'yicha hech qanaqa natija bo'lgan yo'q-ku shu kungacha. Endi kuzatuvda davom etamiz. Inson qadri va mahalla faollari yili dedilar. O'sha endi qani prezidentimizni bu anaqalari qay darajada o'sha amal ayollarimizni qo'llab-quvvatlashadi. O'tak-o, davayci. Haqiqatan ham ayollarimiz endi qani endi kuzatishda davom etamiz. Biz ham nima? Odam biz ham. Mayli, 2022 yil inson qadrini ulug'lash yili bo'ldi. Balki ulug'lanib qolar. Hali ham umidimiz so'ngani yo'q. Natijani kutamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan uchrashganimizdan xursandmiz. Keyin siz ham bir og'iz gapiring axir. Ko'rdingiz uchun Firuza hali ham deputat bo'lib qoladi. Oxirgacha kurashamiz. Xudo xolisa, ertaga sudlarga chiqamiz. Takrasman uyim oldida. Hamma sudlarda xudo xolisa qatnashaman. Xudo xolisa, ayollar uchun shu kurashamiz. Yaza. Mani lichniy hayotimga kerak kimdir desangiz, mana joyingizda bo'lsangiz kerak. Pozvolyatsiya qilmayman. Unaqa narsa, to'g'risi. Umuman hech qaysim yo'lga to'g'ri kelmaydi bu narsa. Mani ustimga kimdir bostirib kelishi. Qatta yotishimdan qat'iy nazar. Kimdir mani ustimga kelib, mani daxil menga video qiladimi? Hech qanaqa zayovlanga tushishidan qat'iy nazar. Ustimga kelib, mani naq qilib telefon bilan ustimga kirib kelish hech qatta mumkin emas. Hech kim haqqi hech qatta mumkin emas. Sizga berishingiz kerak. O'sha bergan aytibman-ku, ular ayb bilishadi o'zidaligini, shuning uchun sizni zayovlanganlaringiz qabul qilinmayapti. Biladi ular ayb o'zidaligini. Ana shuning uchun sizni zayovlanganlaringiz qabul qilinmaydi. So. Mayli, kutib qolamiz hammani. Ertaga soat 10 da Toshkent viloyati o'sha jinoyat ishlari sudida. Sog' bo'ling. Kechguncha.